Harmek, harmek kelim paşa. Vay uzun bıçakla kelimle eğlenip gidiyor. Bunca hakikati şirali çıkıyor. Rengi hem yak çıkıyordu. Rahmat hocam. Uzun bıçakla kelimle eğlenip gidiyor. Hocam, nadir apa mandalım çok kalıyo. Ham zor pazandalı. Ulan oldu da ne kadar maktiyiz? Ne kolay böyle yapma? Ama maktiyim anda. Kelimle yakış görgemden geliyor. Kani bir trinçi, bir koruyucu. Kızım yan kurt bu yan yakışı diye barıdır. Bola. Beş minutdan kin damla bu ses bola. Ola uge karadiz mi? Ha? Ha? Ne oldu? Oy ol. Ha? Oy John. Ko'nglim ayni yaptı. Bu narsa yomon narsa yeb qo'ygandir sizde. Bilmasam oyijon. Xudoga shukr. Bola bola shekilli. Agar uyim to'g'ri chiqsa, kelinim ayab turishim kerak. Vaqtda o'zim qo'yib qo'ya qolay. Voy oyijon, bering o'zimga, o'zim qilaman. Yo'q, yo'q, o'zim qilaman. Bering oyijon. Nima bo'ldi o'zi? Yaxshimisiz? Bilmadim oyijon, ko'nglim aynib boshmaylanib qoldi. Bolam, qo'ying shuni, bering menga. Siz biroz kirib, damizoli ovqatni men o'zim pishirib qo'yaman. Boring, boring, men aytganimni qiling. Men o'zim bu yog'ini o'zim eplab qo'yaman. Qani, duo qilaylik bo'lmasa, iloh omin. Yedirding, to'ydirding, o'zingga shukr. Bolalarimiz ham qo'shaqari baxtli bo'lsin. O'zidan ko'paysin. Serdolar, ser farzand bo'lsin. Bularning baxtini ko'rib, bizlar ko'zimiz quvonsin. Alloh akbar. Men onasi azgin ishlarim bor, borib keling. Shoshmasmi? Ha, ishim bor. Borib keling. Mayli, yaxshi bor, keling. Uyimizda qanchadan beri kutilayotgan xursandchilik bo'ldi. Xudoga shukr. Endi bolam, kelin vitaminga boy go'shtli ovqatlardan ko'proq yeyish kerak. Shu sal qoni kamroq ekan. Oyjon, unaqa bo'ladigan bo'lsa, qaynona qaynota kelinga rasa meva cheva tashir ekansizlar-da. Hammamiz topganimizni olib kelaveramiz. Biz ham, sen ham. To'g'rimi? To'g'ri oyijon. Nodira qizim. Oyijon. Sen ishga ketishingdan oldin vaqtlikkina turib, hovlilarni, ko'chalarni o'zing siqib tozalab ketgin, xo'pmi bolam? Endi kelinni taksi ko'zi o'tkunga osh ovqatlarni ham o'zimiz eplab qarab turamiz. Xo'p oyijon, siz nima desangiz shuda. Aylanib ketasan bolam. Baraka topgin. Ha, mayli oyi. Men ozgina kirib dam olay, charchadim. Sen bir pas o'tir. Sizlar darrov uchta bolani yig'ishtirib oshxonaga olib keta qolasiz. Xo'p bo'ladi oyijon. Keling men o'zim olaman. Ha, oyi, nima deysiz? Aynan shu bugun gaplashish shartmi hamma gapni? Bola, uyda bir tishlamgina go'sht qopti. Shuni sezgiroq bo'lib turganda, qo'l meva kerak uyga, mayda chuyda kerak, endi sutli mahsulotlar kerak bo'ladi. Shuni
o'zing tez-tez xabardor bo'lib qarab olib kelib turgin. Endi hozir adem bilan bizan pensiyamiz ertangdan chiqqungacha endi sen o'zing bozor qilib berasan bolam bugun. Yoki o'zing ozroq pul berib tursang, o'zim bozor qilib chiqardim. Kelinga vitaminli ovqatlar kerak endi. Oyi. Men pulni qatdan olaman. Ko'ryapsiz o'zi, oyligim yetmayapti. Ha. Ushtursin, yig'ib qo'ygan pulim bordir, axir. Ko'ryapsanmi? Bizni ham. Yaqinda qancha xarajat qilib qo'ydik dedim bilan. Uf. Axir biz senga shu paytgacha hech ham ro'zg'or qildirmadik. Dadangni o'zi yeplayotgan bo'lsa. Endi er bo'lib qising qipsan-da? Oyi, siz ham to'g'ri tushuning. Ahvolim ko'rdingiz-ku. Kelinning homilador bo'lmaganiga qancha asabim buzildi. Bilasizmi, qancha pullarim davolanishga ketdi? Biz ham sarfladik davolanishga shuncha pulni. O'shancha xarajat katta bo'ldi, demoqchiman senga. Hammayli o'zim bir amallarimdan bir narsa qilib. Menga qara. Endi pulni xuddi behudaga oshno og'aynlarga ishlatishni bas qilgan. Ozroq-ozroqdan bir chekiga entashab qo'ygan. Agar yig'a olmasang, o'zim yig'ib beraman. Xo'p, oy, xo'p. Pul tushsa yig'amiz. Bo'ldim, gapingiz tugadimi? Shu? Yaxshi. Yaxshi borib kel. Endi dadasini avrirkanman-da. Mana qidiryapsan. Qalmanga har kuni olib keladigan apelsiningiz. Bilasan? Shu bugun esimdan chiqdi deb olib kelish. Rostligim kelyapti, bugun ham esdan chiqardingizmi? Jinvay. Voy rahmat. To'p keldingizmi? Ko'p ye. Agar yana yegin kelsa, yana olib keberaman. Achib ber. Rahmat, sizni yaxshi ko'raman. Ha, endi yaxshi ko'rasan-da. Xohlagan narsangni olib kelib bergandan keyin. Pichog'ini ko'chaga chiqqaningizda tashlab yuborarsiz. Uydagi axlatga tashlasam, ishpiyonlar ko'rib qolishi mumkin. Biz chiqib ketganimizdan keyin oyijon nima deb quloqingizga quydilar? Har doim gapda nima ham bo'lardi. Xotining homilador. Ro'zg'or tuzuqroq qilgan yoki bo'lmasa pul bergan, o'zim qilaman dedilar. Siz nima dedingiz? Nima derdim? Pulim yo'q dedim. Men bu xona sizga ro'zg'or qildirib, har kuni zo'r ovqatlar pishirib yeyishatdi. Yegim kelgan ovqatni ko'chaga chiqqanda olib beryapsiz. Menga shuni o'zi yetadi. Ha, mana mahmoq emasman-u. Butun boshini ro'zg'or bo'ynimga oladigan. Shuda, o'zlari harakat qilishsin. Bundan buyog'iga oyijon sizdan tinmay pul so'raydilar. Pishiroq bo'ling, keyin ana u yig'ayotgan pulimizni sezdirib qo'ymang. Uni farzandli bo'lganimizdan keyin mazza qilib aylanishlarga borib ishlatamiz. Bilaman jonim, bizda hech qanaqa pul yo'q. To'ppa to'g'ri, oyijon bilan dadajon hali baquvvatlar. Opangiz ham yaxshi topadi. Beshik to'yini o'tkazsam, bobo buvining burchi. O'zlar qilishsin. Siz bir chekkada pulim bo'lsa beraman deb jim turavering. Hamar, uni buni qo'y. Balg'ing kelyapti, yaxshi ko'rasan. Ana o'tgan gal bo'lgan joyimizgami? Tamog'isimda qolgan. Ha, o'g'ri. Bunaqa bo'lsa-chi, sanchi, ertaga oyimdan oyimkiga borib kelay deysan-da, ikkalamiz boramiz-da, yeb-yeb og'zimizni artib kelaveramiz. Bo'ladi. Ha. Tiz-tiz.
Horma, horma. Qizim, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Yaxshi. Amitlarim qolib ketmasa, o'sha burchaklari bilan sipirgan qolmi bola? Amiyolar ham sipirdingmi qani? Xo'p, oyijon. Ha. Oyijon, indamasa hamma ishlarni menga yuklab qo'yasiz. A shu kelin bilan navbatma-navbat ishlarni qilsak nima bo'lardi oyijon? Nima bo'pti? Ko'p gapirma, bola. A ko'rasanmi, o'z kelinim 2 yilgin zo'rg'a talab homilador bo'ldi. Azgina asrab, avaylab turinglar. Xudo xolisa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ko'p gapirma. Ayollarni ham sipir, qop ketmasin. O, ana, shu yerda ko'rasanmi, axlat turibdi. Shuni tozalay. Axir men ham sexga boraman. Kun bo'yi tik oyoqda ishlayman, oyi. Qolaversa, kelinimiz tuqquncha hali 7 oy bor, oyijon. Bolam, shunaqa demagin. Jonim bolam, o'zing aqllisan-ku. 2 yil bir pasda o'tib ketdi-yu. A 7 oy nima degan gap? Kun bo'yi kelinimiz yotadi. Ha, hech bo'lmasa kechki ovqatni qilsin. Shu kechki ovqatni ham men ishdan kelganimni kutib o'tirib menga kelinadi. Amin ham qilib qo'yapman u ba'zida. Bilmadim oyijon. Menimcha kelinizni juda ham taltraytirib yuboryapsiz. Ishqilib qadringizga yetsin-da oyijon. Yetadi bola, yetadi. 2 yil bir pasda o'tib ketdi-ku. A 7 oy nima degan gap? Azgina sabr qiling. Sen o'zingni ishing bilib-bilib qilganda tezroq ishingga bor kechga qolma, xo'pmi? Bolaqa bolaqa. O, axlat qilib ketmasini qara. Qilib niyatingizga yetingda oyijon. Xudoga shukr, dadasi. Kelin homilador. Xadimiy navarali bo'lamiz. Shu faqat qoni kamroq ekan. Ertaga ona ham bola ham qiynalib qoladi. Shundan qo'rqyapman. Xo'p, nima qilishim kerak ekan? O'g'lingga ayt, chorasini ko'rsin. Ha, o'g'lingiz bilan gaplashdim. Bir so'm pulim yo'q, deyapti. Nima? So'rayib pulni shaqillashini eshitishga bormayotgandir ishiga. Axir ro'zg'orni deyarli o'zim qilsam. Puliga tegmasak. Yigitchilikda oshna og'aynlar bilan ishlatib yurgandir-da. Ota bo'lmayotganiga siqilyapti deb o'ylayotgan. To'g'risini aytganda ayb o'zingda. O'lingga erkalatib paypaslab qatta qilding. Xadimiy bolali bo'lsa mas'uliyatni bo'yniga olar. Bunga ko'zim yetmayapti. Unga ham aytdim. Endi siz ham endi sezgiroq bo'lib turing dadasi. Kelin homilador. Tez-tez go'shtli ovqatlar qilib berib turish kerak. Tez-tez ro'zg'orga sezgiroq bo'lib tursangiz, kelinni kosasiga katta-katta go'shtli ovqatni solib berish kerak. Ertaga bizga sog'lom navara kerak. Xadib kelin deyavermasdan o'zingni ham o'ylagin. Kecha qarab tursam, kosangdagi hamma go'shtni kelinni kosasiga solib qo'yibsan. Senga ham kuch-quvvat kerak-ku, xotin. Ha, kelin birovni bolasi. Ota-onasi bizga ishonib qizini bergan axir. Gaping to'g'ri, lekin qarni ham ovqat qisqaradi. O'zingni ham immuniteting tushib ketmasin deyman-da. Hech xavotir olmang. Axir sizdan 5 yosh kichkinaman-u dadasi. Tovba. Mayli. Yiqqan terganing bo'lsa ber. Tuzroq qilib bozor qilib beraman. Xo'p. Hozir ham chiqib beraman. Bechoraginam. Hamma uchun jon kuydirib yurgan. Joni sog' bo'lsin, baxtim ilohim.
Voy, assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Ha bolam. Nima bo'ldi? Yaxshiman. Maziz bo'lmayapti deb eshitdim o'g'limda. Ha, salmasam bo'lmay qoldi. Sizni bezovta qilgim kelmadi. Oyim bilan gaplashgandim, tug'ish oldidan shunaqa ushoq dard bo'lib turadi dedilar. Ha, to'g'ri. Shunaqa bo'lib turardi. Lekin babir xavotir olyapman-da, bolam. Xo'p, yaxshi. Tezda kirib ovqatlanib oling-da. O'zingizni azgina tiklab oling, xo'p bolam. Hali sizga ko'p kuch kerak bo'ladi. Oyjon, meni shunaqa yedirib ichirib, semirtirib yubordingiz. Doktoram birinchisiga ancha bola katta bo'lib ketibdi dedi. Yo'q. Endi bir ikki bola tushish xavfi bo'lgandan keyin qo'rqdim-da qizim. Shunga kamroq harakat qila qoling deb sizni asrab avayladim. Ha, nima bo'ldi yana? Yana og'riyapti. Bashur, maqsamkina bola balki tug'ish jarayoni boshlanayotgandir. Unda sekin kiyining. Tug'ruqxonadagi dugonamni oldiga borib ko'rsatib kelaman. Balkim vaqti bo'lib qolgandir. Nimagadir shu ginekolog dugoningiz yoqmadi menga. Nega? Gaplar shartdagi. Ha, ular o'zi doktorlar shunaqa bo'ladi-da. Ha, u dugonam o'zi yoshlikdan shunaqa shaddod edi. Asosiysi dugonamni qo'li yengil. Xudo xolasa oq yo'l berib, bir pasta tug'dirib oladi. Avvalambor Allohim o'zi yengilik bersin. O'g'lingiz kelsa birga borarmiz. Siz nima qilasiz ovora bo'lib, oyijon? Ovorasi bor ekanmi qizim? Siz sekin kiyinib tayyor bo'lib turavering. Balkim birga borarmiz. Baxtiyorim meni chaqiraman hozir. Menga bunaqa tez-tez og'riq berayotgani yoqmayapti. Yana dardni pishirib o'tkazib yubormang. Xo'p oyijon. Bo'la qoling, aytganim qiling jon bolam. O'rta, kelinni ayab, yotqizib qo'yib, bolani katta qilibsizlar-ku. Yo'q, shunaqami? Birinchi tug'ru bo'lsa, yaqin darda ham boshlanib qoladi. Mashhur. Endi nima bo'ladi? Uyiga ketmaydi, nazoratda bo'lib turish kerak. Oyjon, men hech narsa olib kelganim yo'q, ertaga kelarman. Ahvolingiz jiddiy. Bu ahvolda sizni uyizga yubora olmayman. Uydagilaringiz olib kelib berishadi. Mayli qizim. Doktor bir narsa bilmasa aytmaydi. Siz biroz koridorga chiqib, eringiz bilan gaplashib turing. Men o'zim gaplashaman. Bora qoling. Bora qoling. Namuncha bo'sh qaynana bo'lding? Chay erkalatib yuboribsan keliningni. Yo'q. Nima bo'lsa ham mayli. Avvalambor esarmon qutilib olsin. Keyin bilib-bilib ishini qilaveradi. Kelinni palataga joylashtiraman. Sen kerakli narsalarni olib kelib qo'y. Xavotir olma. Bugun ertaga navbatchiman. O'zim xabar olib turaman. Oy xudoga shukr. O'zing shu yerda ekansan. Rahmat, o'rtajon. İlohim, Allohim, qo'lingda yengil qilsin. Ey Xudoim. O'rta, men ketmasdan shu yerda koridorda bo'lib tursam-da, to'g'risini aytsam, yuragim, ko'nglim xotirjam bo'lmayapti. Nima deysan, maylimi? Tug'ayotganini xabarini menga berib qo'yarsa, men shu yerda bo'lib turaman, hech qayoqqa ketmayman. Ey, senga nima zarar shu yerda turishing? Uyinga borib dam ol. Qutilib olgandan keyin o'zim senga qo'ng'iroq qilaman. Bitta seni kelining tug'ibdimi? Shuncha ayolni tug'adi. Uyiga borib, xotirjam tug'di degan gap eshitsang yaxshi emasmi? O'zing xavotir qilib qo'yding-ku meni. Yuragimga g'ulg'ula solib. Allohga tavakkal qil. O'zi yo'lini ochsin. Baribirda ertaga kelinim oldimda qaynanam turmadi, oyijonim deb meni yana gina qilib yurmasin. Juda ham mehribonsan de. Yoshlikda ham laqabing esingdami? Tez yordam edi. Shu uyimdagilar ham nuqul qarasa, nimadir bo'lsa, skori pomosh qayerdasan deb turishardi. Qon bilan kirgan, jon bilan chiqargan de, o'rtajon. Umring uzoq bo'lsin, dugonajon. Lekin
senga maslahatim, oldin o'zingni qadrlagin. O'zingni yaxshi ko'rgin. Keyin seni qadringa yetganni qadrlagin. Xo'p. Chaqirishing bilan yetib kelaman. Mayli, mana. Kullaring yengil bo'lsin, ilohim. Xursandchilik xabari bering. Xo'p, rahmat. Boringa shukr. Bechora Farida. Kelini uchun jon kuydirishini ko'rib ezilib ketdim. Koshki arzisi ekan bu kelin. Oldingi safar kelganda o'z dugonamni menga yomonlab ketsa bo'ladimi? Hamma mehribonchiligi til uchida yasama ekan. Tug'ayotganimda tepamga chaqirmang. Zormasman ko'rishga. Didiya uyatsiz. Dugonamni sendan 100 chandon ortiq bilsam kerak, lekin bu gapini unga qanday aytaman? Yuragi ko'tara olmay qoladi-yu. Baxtiyor o'g'lim, xotiningni bugun tug'adi deyishdi doktorlar. O'shaning uchun azroq pul olgan. Xudo xolisa ko'zi yoriydi. U bu narsaga kerak bo'lib qolishi mumkin. Xo'pmi? Oyi, levi ishim bo'lmasa qayerdan olaman bunda? Bolam, ota bo'lay deyapsan. Onang ishlamasa pulni qaydan topadi? Bitta o'zim topganimni qaysi biringa yetkazay? Boqqaningizni minnat qilyapsizmi dada? Bolam, sen gapni boshqa yoqqa burma. Sen oila, otalik vazifasini sal bo'lsa ham sezgin deyapman. Ertaga bizdan keyin qiynalib qolasan. Bo'ldi. Shu paytda endi ota bola talashmanglar. Bugun shifoxonaga borganda qo'limizda ozmi ko'pmi azgina pul bo'lishi kerak. Suyunchi degan gaplar bor. Nimalar deyapsiz, Soyjon? O'zi bir tiyin pul yo'g'i. Suyunchiga balo bormi? O'sha aytgan doktorlaringiz qilgan ishiga kattagina maosh oladi. Hech nima qilmaydi. Qo'y shu gapingni. Axir nabiralik bo'lyapmiz. Ey, bilganingiz qiling, oyi. Men ketdim. Hey, biroz kutib tur. Hozir pul topay. Ha, men ham boraman. Ye, menda 300 ming bor. Shuni olib qo'ya qol. Dadasi, 300 mingdan pulmi hozir? Undan ko'ra taqinchog'imni qo'shnimga sotaman-da, borib ishlarimni hal qilib kelaman. Ishing joydami? Axir u senga otangdan yodgorlik-ku. Yuragim bezovta. Baxtiyor oldida aytmadi. Dugonam bola katta, tug'ruq qiyin ketishi mumkin deganda. Shuning uchun qo'limizda dori-darmon uchun ozgina bo'lsa ham pul bo'lishi kerak deyapman. Dadasi, yo'q demak, shu uzugimni sotib chiqa qoling. Yaxshilikka-ku, yaxshilikka. Nima deysiz? Oyi, biron kunimga yarab qoladi deb yig'ib yurgan pulim bor. O'sha pulimni sizga bera qolay. O'zingizni sotmang. Lekin sizga bir gap aytaman. Ukamda siz o'ylaganchalik puli yo'q emas. Yig'ib qo'ygan pullari bor. Qiziqsan, qizim. Nima? Ukin hech zamonda farzandli bo'lyapti. Farzandli bo'layotganda o'zini bolasidan pul ayyormidi? Kim pulga muhtoj bo'lsa, qiz bola boshing bilan sen berasan. Oyligim chiqqani bilan senga qaytarib beraman, bolam. Shart emas, dadajon. Shundoq ham sizni bo'yningizda ishlaringiz juda ko'p. O'zing urib ketasan-da. Rahmat, qizim. Men unda to'g'ri xonaga bora qolay, tezroq vaqt ketmasidan.
mabodo kelin tug'ib qolsa, darro telefon qilib xabar beraman. Darro isqin atala qilib borgan, xo'pmi qizim? Duo qiling dedi jonsi. Balloh kelinimiz yo'qi yo'l bersin. Bag'rimizga salomon bosib olaylik. Alloh. Yuring onajon, sizga pulni berib yuboraman. Iroqo. Balam. Men onam dunyodagi yagona mehribon qaynona bo'lsalar kerak. Nima bo'ldi? Hammasi yaxshimi? Yo'qdan bu yoqqa yurma, xavotirman. Hammasi yaxshi. O'g'il navira muborak bo'lsin. Rahmat senga, buvijon. Nega meni chaqirmading? Kechga qolib kelsam, olib kirib ketibsizlar. Nima qilay? Chaqirmoqchi edim. Qaysar kelining xolamadi. Yo'g'ey. Somayli, bu yerga turdi. Ikki jon omonmi? Eson omon, yaxshi qutulib olishdimi? Kelin yaxshi. Chaqaloq o'qiga o'ralib qolgani uchun ancha qiynaldi. Yo'g'ey. Yig'lamay bo'g'ilib tug'ildi. Bir necha daqiqa o'tgandan keyin yig'lay boshladi. Xudoga shukr. Hech narsa qilmasmikin ishqilib. Ko'pchilik chaqaloq shunaqa tug'iladi. Doktorlar hammasi seni avering oldida mahliyo bo'lib qarab turishibdi. Xavotir olmagin. Kelinim o'zi yaxshimi ishqilib? O'zi yaxshi. Voy xudoga shukr bo'ldi. Voy dugonacha. Bu chaqaloq. Qanaqa qilmaman? Xafa bo'laman juda ham. O'rtoq odam, lola. Buni sen chaqaloq chiqqanda ishlatasan. Bo'ldimi? Shu kuningga yaraganimga xursandman. Juda yaxshisan, dugonajon. Bayramga shukr. Sen ham yaxshisan-da. Kuningga yaraganimga shukr. Xudoga shukr. Nabaramam sog'-salomat tug'ildi. O'g'lingni ko'rdingmi? Xuddi o'zingni yoshliging. Hoyi. Ko'rdim. O'g'lim birinchi ko'targanda boshqacha bo'ldi. Seni tuqqanimda, birinchi marta qo'limga olganimda xuddi shunaqa xursand edim. Mana shuncha yil o'tib, mana o'zingam ota bo'lding. Otalik muborak bo'lsin, bolam. Rahmat oyi. Ilohim umri bilan bergan bo'lsin. Ha, aytgandek. Bolani ko'rdingmi? Borganingda yaxshi o'tirishgan ekanmi? Gaplashdingmi? Yaxshi, oyi. Onasi ham, o'zi ham yaxshi. Yaxshi. Otdek. Yaxshi. Mittivoyim. Qadimiy bag'rimga keladi. Tezroq olib kela qolsa bo'lardi bolani. Ey, oyi, gapirmay. Qachon javob berar ekan-a? Ona bola yaxshi bo'lsa shu 2-3-4 kunda javob beramiz deyishdi. Ha. Xola, qaynonam nabara muborak bo'lsin deb telefon qilganda. Shu tug'ruxonadan chiqishlariga shu qo'rdoq bilan beshik olib borsammikin deb maslahat soluvdi. Xo'sh, oyi nima dedingiz? Yo'q, deb bo'lmaydi-ku. Mayli dedim. Oyi, bekor qilibsiz-da. Nega? Imkoniyatlarni bilasiz hozir. Seni imkoniyatingga qaraymiz, deyolmayman bolam. Uyat bo'ladi. Bir amallab hammamiz borimizni tashaymizda chiroyli qudalarni kutib olamiz. Hammangiz o'z bilasiz, oyi. Faqat menga ishonib bir nimani boshlamang. Bu yog'ini dadam bilan o'zingiz bir amallarsiz. Yoki bo'lmasam qarz oling. Keyin bir amallab uzarsizlar, ozgina qarasharman.
o'lib mamma qarz olib o'zim amallayman. Yiqqan tukkanim bor azgina. Ertaga bir gap bo'lar. Mayli oyi, kirib dam oling, siz ham ancha charchadingiz. Yo'q, ishonasanmi bolam? Hattoki shu xursandligimdan ko'zimga uyqu kelmayapti, bolam. Sen dam olvur. Kun bo'yi tug'ruxonaga qatnab charchading. Ertaga xudo xolasa yana borib o'zimiz xabar olamiz. Men ertaga vaqtli turib qaynatma sho'rvani sop qo'yaman. Mayli oyi, unda men bir hammomga kirib chiqay, keyin uxlayman. Boraqa, boraqa. Bor. Shuni. Mayli, yaxshi o'tiring. Bolamga qiyin bo'ldi. Shu paytda qo'lida puli yo'q. Beshik to'yiga pulni qayerdan olaman? Dadamizni xolisa o'zimizga ayo. Yaxshisi akamdan so'rayman. Ozgina qarz ko'taraman. Yo'tmaydilar akam. Yo, kelinimdan-ku. Tinchlikmikin? Bola yaxshimikin? Ya, boya o'g'lim bilan anchagina yozishgan ekan-ku. Yana sekin avrasalar bor pulni berib qo'ymang, lalayib. Tushunmadim. Kelinim qanaqa pul haqida gapiryapti? Yuqoriroqni o'qiychi, nima gap bu yerda? Pishiroq bo'ling. Beshik to'yi o'g'il to'yi qilib berish bu ota-onani burchi. Bobo bu bo'lishdi, qilishsin o'zlari. Shuncha pulimiz bor deb qo'ymadingizmi ish qilib? Jinni bo'lganim yo'q-ku, pulim bor deb. Nimaga pul so'rasalar, bezrayib, pulim yo'q, menga ishonmanglar deyapman. To'g'ri qilasiz. Yig'gan pulimizga bolamiz 3-4 oylik bo'lgandan keyin 5ta davlatga sayohatga ketamiz. Men boshlang'ich to'lovini to'lab qo'yganman. Esimda gaplashganimiz. Ota-onam ko'rmagan joylarni biz ko'raylik. Aytishadi-ku, ot bosmagan joyni toy bossin deb. Gapingiz to'g'ri, toychog'im. Mazza qilamiz. Balosanda jonim. Agar sen tortib turmaganingda, ikki qo'llab bor pulni olib chiqib bergan bo'lardim. Gapimga kirsangiz, xor bo'lmaysiz, begim. Ota-onangiz gapiga ha deb ishonavermang. Chol kampirda pul katta. Shundoq ham qudalarning oldida uyalib qolmaslik uchun tirishib bo'lsa ham qilishadi to'yni. Gaping to'g'ri. Yeyishga nima olib kelasiz? Oyiz yana attala qisa olib kimi? Baribir ichmayapman, to'kib tashlayapman. Yaxshisi, men yaxshi ko'rgan fast fooddan olib keling. Ichishga ham har kuni ichadigan qimmat sharbat bor, o'shandan olib keling. Iltimosingiz bajariladi, malikam. Xonamizdagi shirinlik shokoladlarni hammasini chetroqqa bekitib qo'ying. Chiqqanimda yeymiz. Bo'pti, tezroq kiring, qornim ochib ketdi. Uchyapman. Nihotki yaxshi ko'rgan bola. O'zim kiyma kiydirib, katta qilgan bola. Shunchalik o'zgarib ketgan bo'lsa. Nima? U ochiqchasiga ota-onasining ustidan kulyaptimi? Kelinimi qizim degandim ku. Nihotki shunchalar makkora ilon bo'lsa. Har bir gapidan zahar tomib turibdi-ya. Men shu umidda unga mehr berdim. Onasi. Tinchlikmi? Nima yig'rayapsan? Bunaqa bir baro bo'libdimi? Ha? Farida, meni bunchalik qo'rqitmagin, kim seni xafa qildi? Qudalar bir nima dedimi? Yo, pul topa olmayotganimga xafa bo'lyapsan. Bir avvallimiz. Bugun men qalbim juda qattiq og'ritdi. Dilim juda qattiq og'ritdi. Kim? Hozir agar sizga buni aytib bermasam,
bu yükü yürüyüm kotaramaydı. Fakat ben bir şey yap, şu evde kalayım. Bu şey nekini talim. Hop anası, yapar. Oye. Dada. Oğlum mazası bunu yaptı ki. Başka şifahını alıp uç yaptı ki. Aytışı bu içi ahval ağır iken. Bolalarını davalıydıken başka şifahını alıp yetişti. Oye. Ne gündemizsiz? Sizge bolan mazası kaçtı deyip mi? Keliniz hazır menge telefon kıldı. Yığılap pul top verin dedi. Kıma doğrular yaz verdi. Ya oyunu dinç koy. Keçesi bilen mazası bulmadı. O ziyan amelle. Şu topta bizi pulumuz yok. Şuna kadayın. Mayla. Uzma malliyme. Sıkılma onası. Sen ona sen. Sen bilerek geçir. Seni kalbim ağır gelme. Ne var ederimiz ki bulmasın. Bak diyor ki, babamız ki hava yetmeyi kokarıp koruyorken iken. Onu aparat kesip koştu. Oldu ki beni koyuşma yaptı. E buldu ki ya. Ne kesin kol burası ha? İşini bak mıydı? Kudan kalırsa hemen siyahşı burası. Tuz alıp getirdi. Kaleden o yüzü görüp kemadılar. İyi bilmezsem. Yırtalap kırsam azası yok ki. Lokat. Pul veri var işte mi? Doğrular şu deyem kımat bularken. İyi katta pul veri adı. Neden pul yok? Uzun yamanla deyip şartta etti koydu. Sen hava oturma. Uzunuz yıkan puldan okuyun. Mıkımı oğlumuz tuz alıp getirse buldu. Sen doktor yaz bir gün doğruları ruhatına alıp çıktı mı? Özüm kalsı çıkıp alıp gelemem. Vay esimden çıkıp da. Hazır alıp çıkıp veremem. Fakat ne çıkıp olsayım hamasını alıp geleyim. Ne yazıp da tukkan bolamını yok atıştı kokulamayın. Hop, var sen. Ruhatına alıp çık. Havadır hemen hamasını alıp gelemem. Bak diyor ki. Ahır sabba soktu bulgen diyor. Bolam gelime buldu. Nimaga bola tuz olmayapti rayonni? Olib borgan hamma dorilarni qilishyaptimi? Axir yotganiga ham 2 haftadan oshdi. Bilmayman. Birdaniga mazasi qochib qolyapti. Ey xudoim. O'zing bolam mitti jonni asragin. Baxtiyor aka, yana bitta xorijning dorisi bor ekan. Oxirgi umid shundan deyshyapti. Ammo uni bittasini narxi milyondan ortiq turar ekan. Shundan 5 kun quyish kerak deydi. Nima deysan? Milyondan qimmat deysanmi? Axir yig'ib qo'ygan hamma pulim ketdi-ku. U doriga qayerdan pul olaman? Toping. Qayerdan bo'lsa ham toping. Agar bolamizga bir nima bo'lsa, sizni hech qachon kechirmayman. Ey xudoyim. O'zing shifo ber. Men bolam, nima gap? Nevaram yaxshimi-kun? Qatta yaxshi bo'ladi dada. 5 milliondan oshiqli ukol kerak ekan. Lekin qo'limda 1 tiyin pul so'm qolmadi. Kelinizdan siqilib jinni bo'lay deyapti. Hayronman dada. Nimaga hammasi bunaqa bo'layapti? Axir 3 kunda uyga javob beramiz deyishgandi. Bilmadim dada. Bu balo qattan boshiga keldi bolajonim. Qayerdan kelganini aytaymi? Ammo onangga aytmayman degandim. Onang mazasi qochgan kun sen kelin bilan telefon orqali SMSlashganingni ko'rib qopti. Dili butun qalbi og'ridi bechora. Tini bilan yig'lab chiqdi.
O bunu kütmegendi. Kötür almadı. Dili vayran buldu. Demek bu... Men ahmoq onamni yig'latib qalbini og'ritganim uchun men orqali begunoh bolamga berilayotgan jazo ekandi. Ey ona jonim. Oyijon. Men ahmoq bo'lishni kechiring. Sizni qalbingiz og'ritganim uchun. Hozir. Mittagina bolamiz joni azobda. Oyijon, jon oyijon. Agar qarg'agan bo'lsangiz qaytib oling. Qaysi oni? O'z bolasini qarg'aydi bola. To'g'ri. Sal dilim og'ridi. Ammo qarg'amadim. Qo'rqma bola. Xudo xohlasa, nevaram tuzalib chiqadi. Bugun yaxshi tush ko'rdim. Kelinim nima dedi? Juda ham qimmat ukol bor ekan. Shu ukoldan 5 kun qilsa tuzalib ketishi mumkin ekan. Lekin oyi, sizdan yashirgan hamma pullarni ishlatib bo'ldim. Endi tanishlardan qarz so'ragani ketyapman. Faqat sizdan iltimos oyijon. Kechiring. Bolam. Men tillalarimni sotdim. 8 millioncha pul bo'ldi. Shuni olib yetganicha ishlab navaramni saqlab qolinglar. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Oyijon. Oyijon. Rahmat sizga. Nodira, bola. Bola, qo'ysin-chi. Bola, qo'y, hozir shifoxonadan navaram chiqadi kelinim bilan. Hali ovqat solish kerak. Hali bir dunyo ish kutib turibdi-yu. Tez-tez tumilagin, bola. Obbo, oyijonim ey. Xuddi bu dunyoda hech kimda nevara yo'q deys. Sizdan boshqa xursand bo'lishingizni qarang-a. Albatta. Axir Allohim o'zi bir qaytarib berdi-yu. Unga qo'shib o'g'limni mehrini ham qaytarib berdi. O'zimni mehrbon onajonim. Siz hech xavotir olmang. Men parni ham, oshni ham, masalliqlarni hammasini to'g'rab tayyorlab qo'yganman. Jiz bizini hozir bir pasta qilib yuboraman, oyijon. Hech xavotir olmang. Barakalla, chaqqon qizim. O'zim aynan sendan, o'zim o'rgilib ketdim sendan. Ey, buloqqa, buloqqa. Hay, dadasi. Buloqqa oling. Napitkani olib kelib, nonpon olib kelib, dasturxonni bezatish kerak hali. Hali qiladigan ishimiz ko'p biz bu yerda. Hali zamon qudalar kelib qolishadi. Bo'la qoling endi siz. Telefonim qattiqda, qattiq jiringlayapti. Ha, ha, bo'ldi. Mana oyijon. Ha, bo'ldi. Ha, ha, Rayhona bolam. Ha, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Bolam qanaqa? Navaram yaxshimi? Oy, Xudoga shukr. Allohga shukr. Oyijon, soat 2dan keyin javob berishar ekan. Nevarangizni kutib oling. Sizni kechirganingiz uchun rahmat sizga. Bu menga katta sabab bo'ldi, oyijon. Siz qachon meni xafa qilibsiz, bolam? A meni esimda yo'q. Siz bilan biz ona bolamiz, aylanay. Kela qolinglar tezroq. Bag'rimni to'ldirib o'tiringlar, jonim bolam. Jendavaramni sog'inib ketdim.